Assalomu alaykum do'stlar, yana sizlar bilan Ismoil Usmonov. Bugun men anchadan beri kutgan yangiligimni sizlarga aytmoqchiman. Hozir mana Dubaydagi Moto Hub degan garajdamiz. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, har xil kaskalar, короче, ekipirovkalar, hamma narsa bor. Endi men ancha vaqtdan beri kutayotgan mototsiklim tayyor bo'ldi, do'stlar. Buni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham ajoyib mototsikl. Buni kulmanglar, bu o'zi to'g'risi kamida 11 ming dollar turadigan mototsikl. Endi o'zim mototsiklimni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana mamna qilib ustularini yopib qo'yganmiz. Do'stlar, endi mototsiklni ko'ramiz. Bu mototsikl dunyo bo'yicha atigi 9999 dona ishlab chiqarilgan. Bunda yozib ham qo'ygan nechinchi nomerligi. Juda ham topish qiyin bo'ldi bu mototsikllar, lekin Moto Hub garajiga kattakon rahmatimni aytmoqchiman. O'rtog'im Islomga ham kattakon rahmatimni aytmoqchiman. Bu mototsikllarni menga topib, shunaqa qilib cho'tki qilib bergani uchun. Bu mototsiklga biz ustiga narsalar ham qildik, hozir ko'rasizlar. Ko'z tegmasin deb qo'yasizlar. Endi mototsiklni ko'ramiz. BMW HP4 Competition degan mototsikl do'stlar. Bu BMW S1000RR ni yanada kuchaytirilgani. Do'stlar, bu mototsikl BMW S1000RR ni, ya'ni 2008 yilda chiqarilgan mototsiklni yanada kuchaytirilgani, MK'si desek ham bo'ladi. Bu mototsikl 2013 yilda BMW HP Tour bo'lib chiqqan, 2014 yilda uje HP Tour Competition bo'lib chiqqan. Uni ikkalasini orasidagi farq diskalari boshqacha va bu HP Tour Competitionda juda ham ko'p karbon fiber ishlatilgan mototsikl yanada yengil bo'lishi uchun. Eng ajoyib narsalardan bittasi BMW ning o'zidan polni sistema akropovik glushitel sistemasi bilan chiqadi bu mototsikl. Bu HP Tour Competition 999 kublik 4 silindrli motorga ega. 193 ot kuchi, krutящий moment 112 Nm. Maksimal tezligi 300 km/soatiga. 100 tezligacha 2.8 sekundda chiqadi. 300 tezligacha 6.5 sekundda chiqadi do'stlar. Bu juda ham ajoyib bor-ku. Do'stlar, aslida HP Tour Competition oldi bunaqa karbon fiber bo'lmaydi. Buni biz qildik. Yanada ajoyib, yanada agressivniy bo'lsin deb shunaqa qildik. Xudo xolasi, mana bunisini ham karbon fiberga o'zgartiramiz. Oldi optikalarini o'zgartirdik. Hozir bitta ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bitta ovozni eshitib ko'ramiz. Bu yerda gaz bosa olmayman, lekin showroom ichidamiz. Mana oldi optikalarni ko'rishingiz mumkin. Har xil qilib boshqartsa bo'ladi. Mayli, azgina gaz bosamiz, azgina. Endi xudo xolasi test drive'ga olib chiqqanimizni ko'rasizlar deb buni. Shu videoni orasida qo'yaman, uni obizatelni. Bugun o'zi kech bo'ldi, bugun hayda olmaymiz. Bu mototsikl men to'g'risi ancha vaqtdan beri kutdim. Endi xudo xolasi o'sha kutganimga arziydi deb o'ylayman. Do'stlar, mana rolda ham ko'rishingiz mumkin, HP Tour yozuvlari bor, spidometrlarda ham HP Tour yozuvlari bor va bu yerda bu nechinchi raqamdagi mototsiklligini yozib qo'yishgan. 5569 raqamdagi mototsikl. Do'stlar, bilasizlar, karbon fiber juda ham qimmat turadi. Mana polni o'sha boshidan boshlab yonlari bilan polni ustiga karbon fiber qilingan. Daje vihlobniy sistemalarda ham karbon fiberdan detallar bor va buni diskalari alyuminium emas, magnesium degan materialdan qilingan. Bu yanada mustahkam, yanada yengil. Shuni hisobiga mototsikl atiga 169 kilogram do'stlar. Bu mototsiklni o'sha paytlarda narxi juda ham qimmat bo'lgan, hozir men bilmayman to'g'risi. Lekin hozirgi kunda menga aylanib tushgani bu taxminan 18 ming dollarlar atrofida tushdi. Bu mototsikl 2 kishilik albatta va orqaga CD'ni qo'ysa ham bo'ladi.
Do'stlar, bu mototsikl ishlab chiqarilganiga 7 yildan o'tgan bo'lsa ham, hozirgi kunda shuncha rivojlangan mototsikllarda ham bo'lmagan narsa bor. Bunda elektronli podveskasi bor. Yo'lni holatiga qarab turib, o'zini boshqaradi mototsikl amortizatorlarini. Bu juda ham muhim narsa mototsikl uchun va bunaqa yonlariga crash protector deydi. Shunaqa zashitniklar qo'yganmiz. Xudo ko'rsatmasin, mobodimda mototsikl yiqilib ketib qolsa, mana bu qimmat baho fairinglari va mana bu karbon fiberlarga hech narsa qilmaydi. Xudo xolasa, oldi baloniga ham qo'ydiramiz, unaqa orqa balonlariga ham qo'ydiramiz yonlariga. Mana bilasizlar, qizil S1000 RM bor, 2018-yilgi modeli BMW mototsikli. Uni oldin sotib, keyin buni olaman deb turdim. Lekin mototsiklist uchun mototsiklsiz qolish juda ham qiyin do'stlar. Uni faqatgina mototsiklistlar biladi. Juda ham qiyin holatga tushib qoladi. Mototsikl masalan, men 2 hafta, kerak bo'lsa 3 hafta haydamasligim mumkin, lekin parkovkamda turganini bilaman mototsiklni. Uni sotib olsam, o'zi uzoqi bir kundan keyin sekin odam mazzasi qochishni boshlaydi, oyoqlari qaltiraydi. Endi xudo xolasa bu mototsiklni sekin haydab ko'rib ko'ramiz-da qanaqa mototsiklligini. Lekin menga yoqadi deb o'ylayapman to'g'risi. Do'stlar, mana qaranglar, haqiqiy karbon fiberdan qilingan, shuncha joyi, bo'lmasa karbon fiberdan buncha parchasi ham palon pul turadi-da to'g'risi. Hammasi original karbon fiberdan qilingan. Do'stlar, bu mototsiklga eng zo'r balonlardan bittasini qo'yganmiz. Rosso Corsa 3 degan balon. O'rta tarafi, balonning o'rta qismi juda ham qattiq, ya'ni taxminan 8000, 9000, 10000 kilometrgacha haydasanglar bo'ladi. Yon tomonlari yumshoq, tez burilayotganda yoki umuman burilishlarda balon siqanib ketmaydi, yerga yopishadi desek ham bo'ladi. Shu tomonlari zo'r. 200 razmerlik, turishi ham chiroyli, juda ham. Endi mototsiklni rasxodlari haqida gapirib bermoqchiman. Masalan, Dubaydagi BMW showroomi mana shunaqa sportivni mototsikllarga yog'ini almashtirib berishi $350 atrofida bo'ladi. Har 5000 kilometrda yog'ini almashtirish kerak. Benzin baki bo'lsa 17,5 litr. Bu yerda Dubayda biz 98, ya'ni super benzin quyamiz. Narxi dirhamda 2.8 tiyin. Taxminan $14 to'ladi 17,5 litr. Bun bilan 160-170 kilometr yursa bo'ladi. Undan ortig'i yo'q. Lekin agar gazni oxirgacha bosib bossa, endi bilmayman, 140-135 kilometr yursa bo'lsa kerak polni bakka. Endi bu mototsiklga meni nima bunaqa jinni qilib qo'ydi? Ne bunaqa qiziqdim bu mototsiklga? O'rtog'immi 2017-mi, 2018-yil S1000 RR'ni haydaganimda mototsiklni oldini ko'tarsam, shunaqa yengil ko'tarilyapti. Buni videosi ham bor, joylagan edim Instagramda. O'shani haydaganimdan keyin menimcha Street Fighter yig'ishtirib turib, yana racingga o'tishim kerak deb o'yladim. Chunki torki juda ham kuchli do'stlar. Bitta bosganda u shunda oldi ko'tarilib beradi. Videolarda ko'ramiz buni. Bu mototsiklni hali registratsiya qilmadik, hali nomer taqmadik. Xudo xolasa ertaga ertalab qiladigan birinchi ishim shu. Bu mototsiklga nomer taqamiz va test drive'ga chiqamiz do'stlar. Bu abzor bilmayman 2-3 kunga cho'ziladi. Do'stlar, men oxir mototsiklni registratsiya qildirdim. O'zi bir necha kun bo'ldi bunga. O'zim haydab yuribman. Mototsikl juda ham mazza, juda ham yengil. Endi hozir test drive'ga chiqamiz. Mana yangi olgan o'sha etiklarimni kiyib olganman. Pelchatkalarim, o'zimni eski kaskam. Mana kameralarimiz ham tayyor. Hozir ko'ramiz mototsiklning kuchi qanaqa, boshqarilishi qanaqa, shularni ko'rsatib bermoqchiman sizlarga. Hozir bitta yana o'tatib ovozini eshittirib ko'rmoqchiman. Buni ovoz juda ham baland emas, chunki katalizator bor pastida. Olib tashlanmagan. Biz bu mototsiklni yana ham kuchaytirish uchun bunga har xil vihlipni sistemalar qo'yib ko'rdik, lekin umuman kuchaytirib bo'lmadi. Buni kompyuterni o'zgartirib bo'lmadi, to'g'risi. O'zi aytib o'tganimdek, bu BMW'nin o'zidan keladi, Akrapovich polni vihlipni sistema. Hozir bitta ovozni eshittirib ko'ramiz. Ovoz unchalik baland emas. Oh!
balanmasu, lekin juda ham yoqimli. Xuddi o'zim oxirgi paytlar shunaqa vihribni sistema oqtaruvdim to'g'risi. Oldingi mototsikllar to'g'risi ovozi juda baland bo'lganligi uchun ba'zida quloq ham og'rib ketadi, ayniqsa uzoq yo'llarda yurganda. Ana endi test drive qilamiz bolalar. Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Mana test drive'ga ham chiqdik. Hozir bitta bosib ko'ramiz. Birinchi o'rinda sizlarga buni ovozni eshittirishim kerak. Ketdi. Bitta oldini ko'taramizmi? Ko'rdinglarmi? Vashcha oson ko'tarilyapti. Oldilari bo'ladi. Vashcha hech kim ketmayapti. Mana bunaqa oralarda ehtiyot bo'lish kerak, sekin-sekin. Ayniqsa mana bunaqa recovery'lardan vashcha ehtiyot bo'lish kerak. Shu kungacha mani hech qaysi abzorim unchalik cho'zilib ketmagan. Bu mototsiklda o'shanda ham aytuvdim, ovomdan mototsikl deb, lekin shu ba'zi sabablarga ko'ra juda ham cho'zilib ketdi. O'zi bu abzorni man uzoq-uzoq yanvarda tayyorlab qo'yishim kerak edi, chunki Turkiyaga ketishimdan oldin mototsiklni olib olgan edim, mana dekabrda olib olgan edim. Endi mana joylaganman, abzorim endi tayyor bo'ldi. Endi hozir qo'ldan kelgancha sizlarga mototsiklni kuchini, yurishlarini ko'rsatib bermoqchiman, boshqarishlarini. Keyin men bu telefonni fon holder olganman, yangichasi chiqibdi. Buni zo'rligi vibratsiya bo'lib kamera ketib qolmas ekan, chunki men ko'p telefonlarim shuni orqasidan buzilib qolgan. Ketdi endi. O'zingizlar ham ko'ryapsizlar, vashcha kichigi gap bo'lishi mumkin ba'zan suryapti bori. Ey, menga yoqqan narsalardan bittasi mototsikl. Juda ham yengil, juda ham yengil boshqarish, juda oson. Sal tiqilinchroq joyga tushib qoldi, oz qattiqroq ko'chaga chiqamiz. Bolalar burilish uchun men botmaning eng yaxshi ko'rgan joylarimdan bittasi. Mazza qilib burilsa bo'ladi. Mototsikllar shunaqa yotib beryapti. Mana bunaqa mashinalarni buzib qo'yapti mana kadrlar. Mana buni qaranglar, kelganda endi. Mayli asabiylashmaymiz, sekin davom etamiz. Mana bu karbon fiberlar juda chiroyli ko'rinadi ko'zga. Ozgina chang bo'lib qolibdi-yu, shuning. Mana bu benzobakki kalit bilan ochilmaydi, bu alfa deganidan qo'ydirganman. Bu qo'lda ochiladi, bu sportivni. Traklarda ishlatiladi asosan. Svetofor da azgina ushlanib qoldi, nomayli. Ro'paramizda vashi zo'r kruk bor. Zo'r yotib burilsa bo'ladigan kruk bor ro'paramizda. Oyog'iga kiberovkan kiyib olganmiz. Oh, bismillah, bosdik. Qulab qolmadi. Qarab turinglar, burilish qaranglar. Voy, dot bor, vashi dahshat. Mana ekan. Bitta zo'r oldini ko'tarib beraman, qarab turinglar. Bismillah. Va, shedaxshat gap chiqib ketdi bori. Bolalar o'zingizlar ham ko'ryapsizlar, mana shu neobichni kuchi bor deb mototsiklni bori. Ayni tortishlari endi dahshat. Burilishda vashiy zo'r. Vashiy gap bo'lishi. Mana bu yerda ham tik burul bor sizlar uchun. Yo'qki burul beraman, lekin bu tez burul bo'lmaydi, quruq kichkina juda. Rolni ozgina o'nga buramiz, vujudni chap tomonga tashlaymiz. Ayshi gap yo'q. Endi hozir quruqdan chiqib ketishni ko'rsatib beraman sizlarga. Mototsiklni shuna turg'izamiz. I rolni ozgina chapga, badanni o'nga tashlaymiz. Ayshi gap yo'q. Mototsikl yengil bo'lsa vashi mazza ekanda. Voy mosha tag'arini ketishi. Mosha javashi yo'q bo'lib qoldi.
Mototsiklda unaqa tormoz shab bosib turib to'xtalmaydi. Engine brake ishlatiladi, motorni tormoz degani. Skorni pastga tushirganingizda o'z motor loqinam turib, o'sha tezlik pasayadi. Do'stlar, o'zingizlar ham ko'rdinglar, mototsiklga vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham mazza mototsikl. Endi kuchini gapirmasam ham bo'ladi. Vaqti tortib ketyapti. Yana ham ko'proq bosib ko'rardim, lekin Dubayda bunaqa narsalar mumkin emas. Videolar qo'ysa kerak bo'lsa, bunga ham shtraf qilishadi, mototsiklni olib kirib qo'yishadi. Shunaqa qonunlar juda ham qattiq bo'ldi. Mototsiklga o'sha vaqtlarda bo'lganimizda agar 10 dan 10 ball bergan bo'lardim, lekin hozirgi kunda o'sha bundan ham zo'r mototsikllar chiqib ketgan. Shunga 10 dan 9 ball berdim. Pashti kamchiligi yo'q mototsikllar, lekin bilasizlar, men qizib ketadigan mototsikllarni yomon ko'raman. Hamma BMW mototsikllari shunaqa, bunaqa sportivniy mototsikllari. Bunda ham shu problema bor. Ozgina qizib ketyapti mototsikl. Shunga 10 dan 9 ball berdim. Yana shunaqa videolar kelishini xohlasanglar, nima qilishni bilasizlar, repost, poddeshka, like, kommentda o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar mototsikl haqida. Mototsiklda qanaqa videolar qilishimizni xohlaysizlar? Umuman Dubayda qanaqa videolar qilishimizni xohlaysizlar? Shularni qoldiringlar, xudo xolisi zo'r videolar qilamiz. Lekin poddeshka esdan chiqmasin do'stlar. O'zi mana 50 mingtaga ham yetib qoldi, ozgina qoldi. Rahmat hammangizga.